Qorin devori teri yog' to'qimalari va mushaklardan iborat. İçəklər qorin devori bilan himoyalangan. Mushakda zayıflık mavjud bo'lganda churra paydo bo'ladi. Bu bo'shliqning kengayishiga olib kelishi mumkin. İçəklər qismlari bo'shliqqa tiqilib qoladi, vaqt o'tishi bilan churraligicha kattalashadi. Natijada sohada qon aylanishi buziladi. Jarrohlik amaliyoti churraning tuzatishining yagona yo'li. Bu jarrohlik amaliyoti ichakni tiklaydi. Bu esa churrani kamaytirishni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari mushak qavatining funksiyasini tiklaydi. Mushaklar bo'shlig'i churralarning takrorlanishini oldini olish uchun yopiladi. Ko'pincha maydonni mustahkamlash uchun setka, ya'ni to'r ishlatiladi.